İnsan için bu hayatta en muhim narsa boşpana, yani uy joy. Uy joyga ega bo'lish uchun yillar davomida yig'inamiz, munosib sharoitlardan umid qilamiz. Shaharlar ko'rkiga ko'r qo'shayotgan bunyodkorliklarning ramzi bo'lgan mana bunday turar joylar esa tabiiyki odamlarning ko'ngliga mos va xos bo'lmoqda. Biroq ba'zilar odamlarning ana shunday ezgu niyatlaridan o'z manfaatlari yo'lida foydalanib, afsuski ko'pchilikni boshi berk ko'chaga solib qo'yishmoqda. 2016 yilda Qarshi shahrining Nasab ko'chasida yangi uylar qurilishi munosabati bilan eskirgan uy joylar aholining roziligi bilan buzila boshlanadi. Ko'pchilikka kompensatsiya pullari to'landi. Yana ba'zilarga yangi uylar berildi. Shu jarayonda ba'zi fuqarolar aldanib ham qolishdi. Shartnomaga ko'ra uyini 70 kvadratli yashayotgan uy o'rniga yangi 67 kvadratli tayyor holatda uy berishni va'da qilib, shartnoma tarzida chiqarib yubordi. Endilikda bizga uysiz İşi bugün bu mekka icara yürüyümüz. Bugün mekka icara uy kadar yürüyümüz. Ben üçte farzandım bu. Er kutum beş kişi bize. İki konali uyum bu arada. Uyum ne uğruna gel. Uyum vermedi. Hatta ki icara pulu ham vermedi. Qarshi shahridagi gigant sifat oliy qurilish xususiy korxonasi tomonidan qurilish ishlari bilan bog'liq noqonuniy ishlar afsuski bitta yoki ikkita fuqaro bilan bog'liq emasdi. Qariyb 4 yil davomida fuqarolardan aldov yo'li bilan katta miqdordagi pullarni yig'ib olgan korxona mutasaddilari juda ko'p oilalarni sarson-sargardon bo'lishiga sababchi bo'ldi. 2018 yil dekabr oyiga 1 martga Büyük Turan ko'chasidan 4 qavatli uydan 31 xonadonni shartnoma bo'yicha hech qanday to'lovsiz topshirishga bitim tuzilgan. Hozirgi kungacha mana 3 yildan oshdi, lekin hech uydan ham darak yo'q, kvartira pullaridan ham darak yo'q. Sarson-sargardon bo'lib yuribman-da, mana 3 yil bo'lyapti, yolg'iz onaman. Toqati toq bo'lgan fuqarolar so'nggi chora sifatida korxona ustidan ichki ishlar idoralariga murojaat qilishga majbur bo'lishdi. Ularning arizalari asosida olib borilgan surishtiruvlar davomida korxona mutasaddilariga nisbatan jinoiy ish ochildi. Gigant sifat oliy qurilish xususiy korxonasi rahbari Xudoynazarov Farruh Erkinovich hamda ish yurituvchisi lavozimda ishlagan Sadullayev Rustam Yurchiyevich ikkalasi o'zaro jinoyat til biriktirib, bir guruhga birlashib jami 39 nafar fuqaroning ishonchiga kirib, ularni aldab, ularga xonadonlarni rasmiylashtirib berishlarini va'da qilib, ularning juda ko'p miqdordagi 3 milliard 306 million 879 million so'mlik pul mablag'larini o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuborishib, oqibatda Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilib, natijasi bo'yicha Xudoynazarov Farruh Erkinovich hamda Sadullayev Rustam Yurchiyevichlarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlanib, hozirgi kunda ular Qarshi shahar 5-chi sonli tergov xonasida saqlanmoqda. Tergovchi tomonidan keltirilgan raqamlar ko'pchilikni hayratga solgan bo'lishi tabiiy, ammo bu raqamlar ortida yillar davomida uy-joysiz qolgan, pulidan ayrilgan odamlarning istiroblari ham bor. Achinarlisi bunday qing'irliklar ortidan odamlarda o'zaro ishonch hissining dars yetishidir. Albatta, mazkur ish yuzasidan aybdorlar qilmishlariga yarasha javobgarlikka tortilib, jabrlanuvchilarning buzilgan huquqlari tiklanishi ta'minlanadi.